Assalomu alaykum, efirda mening ovozim xalq bilan muloqot tok-shousi muhokamalar diqqat markazida yana bir dolzarb mavzu xususiy tibbiyot amaliyotga nazar, muammo va yechim. Barchani e'tiborini ko'rsatuv avvalida monitorlarga qaratmoqchimiz. Unda muxbirlarimiz bugungi mavzu bo'yicha ijtimoiy tarmoqqa hamyurtlarimizni fikrlarini o'rganish maqsadida mamlakatimizda faoliyat yurituvchi xususiy tibbiyot muassasalari faoliyatiga qanaqa baho berasiz degan mazmunda savolni joylashtirishgan. Keling, mana shu savolni javobi bilan birgalikda tanishamiz. Xususiy klinikalardagi shart-sharoit, xizmat ko'rsatish sifati va xodimlar malakasi qay darajada sizni qoniqtiradi? Dildora Rahimova. Narx juda qimmat. Bir ko'ruv narxi 100 minggacha. O'rtacha oylikdan kelib chiqib narx belgilash kerakmidi yoki xususiy klinikalar faqat puli borlar uchunmi? Mansur O'razboyev. Toshkentdagi ko'pgina mashhur klinikalar yurtimizdagi saviyali shifokorlarni o'zida yig'ib olgan va shunga mos ravishda sifat ham yaxshi. Lekin moliyaviy ahvoli unchalik darajada yaxshi bo'lmaganlar, umuman aholining ko'pgina qatlami bu kabi klinikalardagi sifatli pullik xizmatdan foydalana olmasligi kuzatiladi ba'zida. Ijodkor o'z xususiy klinikalarni ko'paygani yaxshi, faqat ulardagi vrachlarning malakasiga, davolash vositalariga davlat talabi o'rnatilishi kerak va albatta tizimli ravishda davlat tomonidan nazorat tartibi yo'lga qo'yilishi kerak. Chunki oddiy shpritsdan qancha kasallik boshqalarga o'tib ketmoqda. Xususiy degani bu kasallikni tarqatish bo'lmasligi kerak. Nozimjon Yusupov. Xususiy klinikalar faoliyatini tartibga solish, ular uchun alohida qoidalar ishlab chiqilishi kerak deb hisoblayman. Ayniqsa narx borasida quvonarli deb bo'lmaydi va xizmat sifatiga loyiq emas. Guli Ismailovna. Narxlar juda qimmat. Ibrohim Qoraboyev. Shaxsan bu sohaga ko'p ishim tushib kelayotgan odam sifatida aytmoqchimanki, xususiy klinikalarda davlat shifoxonalariga nisbatan xizmat ko'rsatish sifati va xodimlarning malakasi ancha yuqori, lekin narx jihatdan ham baland. Tabiiyki, bu xizmatdan imkoniyati yetarli darajada bo'lmagan odamlar foydalana olmaydi. Ular uchun ham qandaydir chegirmalar qilish kerak menimcha. Sayfiddin Zayniddinov. Shaxsan o'zim yaqinda ayolimni 10 kun davolatdim, Qarshi shahrida. Nisbatan emas, ancha yaxshi. Bobirjon Bahriddinov. Xususiy klinikalardagi sifat darajasi haqiqatdan ham davlat shifoxonalaridan ancha yuqori. Hamyurtlarimizni fikr mulohazalari bilan tanishdik. Mana shu ijtimoiy so'rov natijasiga ekspertlarimizni munosabat bildirishni so'ragan bo'lardik. Xususiy klinika ta'sischisi va bosh shifokor sifatida narxlarni, tibbiy xizmatni taklif qilayotgan bir tadbirkor uni bozor konjunkturasidan kelib chiqib, talab va taklifdan, shu narxni qiymatini shakllanishda sabab bo'luvchi omillardan kelib chiqib baholanadi. O'sha xizmatni tashkil qilish uchun klinika uchun keltirilgan yaroqli tibbiy asbob-uskunalar va o'sha sharoitda ishlayotgan xodimlarning oyligi, sharoiti va xarajatlari to'liq hisobga olinadi. Va qo'shimcha tarzda aytamanki, bu xizmatlarning qiymati albatta erkin shakllanadi. Chegirma qilinadigan holatlar ham bo'ladimi? Birinchidan bu xayriya xizmatlari yoki chegirma xizmatlari klinikani o'zini sharoitidan kelib chiqqan bo'lishi shart. Bu yerda boshqa xususiy tibbiyot muassasalaridan kelgan vakillar bor. Ularni ham fikrlarini eshitsak foydadan xoli bo'lmas edi. Narx-navo masalasi haqida ham gap ko'tarildi. Nega 100 ming so'm? 100 ming so'mlik doktor bo'lmasa, odam uni oldiga kelmaydi. 10 mingga ham kelmaydi. Bu ham raqobat. Bu meni fikrim. Kasallik tarqatish masalasi bo'yicha xususiy klinikalar o'zini obro'si e'tiboriga juda katta rol ajratadi. Nimaga desangiz, bitta klinikadan qanaqadir kasal tarqaldi degan so'z bu shaharda sizning nomingiz qoraga chiqadi, demak reytingingiz pasayib ketadi. Bu bizning obro'yimizga juda katta putur yetkazadi. Kasallik tarqatish masalasida birlamchi bitta perchatka, bitta shprits bir marta ishlatilib, o'sha zahoti chiqitga chiqariladi. Unaqa hech qachon bo'lmagan. Sterilizatsiya xonalarimiz, o'tsiz xonalarimiz hammasi albatta qattiq e'tiborda. Keling, shu o'rinda ijtimoiy tarmoqdagi sahifamizga kelgan bitta munosabatni sizlarga o'qib eshittirsam. Bevosita siz bildirgan munosabatga nisbatan Manzura Sayfiddinova ismli hamyurtimiz o'zining munosabatini bildirgan. Hozirgi kunda achinarli bo'lsa ham bitta narsani aytish kerakki, kasalxonalarning hammasi ham tozalik talablariga, gigiyena qoidalariga javob bermaydi. Asbob-uskunalarning ko'pi yaroqsiz. Bir marta ishlatilgach, maxsus holatda tozalanmay, yana ikkinchi shaxsga qo'llanilaveradi. Bu bizning eng og'riqli nuqtalarimizdan biri. Buning oqibatida yuzlab insonlar qonga virus tarqalishi va gepatit kasalligiga chalinmoqda. Qachon bunday holatlarni oldi olinadi deya fikr bildirgan. Demak, boshidan o'tkazgan bo'lsa kerakki, bu hamyurtimiz mana shunday izoh qoldirgan. Xususiy tibbiyot muassasalari umuman har qanday tibbiyot muassasasining faoliyati
sanitariya me'yorlari va qoidalari bilan tartibga solinadi. O'zi o'sha xususiy tibbiyot muassasalarini ochayotgan tadbirkorlarimizni tibbiyot muassasalari borib o'rganiladimi, haqiqatan talab darajasida ekan deb. Ijtimoiy tarmoqqa savol bergan murojaatchimizni balki bordir shunaqa holat. E'tirof etishimiz kerak, yirik shaharlarda Toshkent shahrida, viloyat markazlarida, tuman markazlarida joylashgan xususiy tibbiyot muassasalarining ahvoli nisbatan ancha yaxshi. Lekin shu bilan birgalikda chekka hududlarda joylashgan xususiy tibbiyot muassasalarida ham shunaqa holat kuzatilgan bo'lishi ehtimoldan xoli emas, balki o'sha holatlar haqida to'xtalgan bo'lsa kerak, lekin ularni ham biz doimiy ravishda o'sha qo'shimcha ma'lumotlar berib boramiz, turli seminarlar o'tkazib boramiz va aynan shu qon orqali yuqadigan kasalliklar haqida yilda kamida 3 marta seminar o'tkaziladi. Ularga ma'lumot berib boriladi. Meni o'ylashimcha bu bizni o'ylaganimizdan ham chuqurroq muammolar bor. Bu muammolar sanitar normalarni yana ham boshidan meni nazarimda ko'rib chiqishimiz kerak. Hech kim men bu narsaga amal qilmayman yoki bu narsani men hammadan zo'r qilaman u bu deb gapirishi mumkin. Lekin bu narsaga moliyaviy tomon jihatdan ham qarashimiz kerak. Chunki xususiy klinikalar deganimizda biz hamma ham o'ziga katta juda ham klinikani o'ziga ep ko'ra olmaydi. Shuning uchun doktor bu yerda xususiy tadbirkorlik to'g'risida gap ketayotgandan keyin bu oddiy professor bo'lgan doktor ham o'zi uchun shu narsani ochib kichkinaroq ko'rik joyi tashkil qilishi mumkin. Shu doktor shu narsani tashkil qilishi uchun unga ko'p pul kerak, mablag' kerak bo'ladi. Lekin shuni oldini olish uchun davlat organlarining oldiga kelib, men shu OTS boshqa joyda shartnoma asosida sterilizatsiya qilsam bo'ladimi deb ular bilan sterilizatsiya qildirsa, men o'ylaymanki, birinchidan kam chiqim bo'ladi, ikkinchidan chunki asbob uskunalarga, hech narsaga pul xarajat qilinmaydi. Lekin nazorat kuchli bo'ladi. Bu narsani hammasini o'zida qayd qiladi. Shu kichkina muassasaga kelgan bemor ham ertaga qanaqadir kasallik yuqtirib oldim yoki nimadir menda muammo bo'lyapti desa, o'sha daftar ko'tarilganda hamma narsa kelib chiqadiki, o'tda u asbob uskunalarda hamma narsa toza bo'lganligi to'g'risida. Keyin boyaga bitta qizchamizning savollariga har bitta xususiy klinikada ekspertlari kelib sterilizatsiya har bittasini tekshirishadi. Bu muammo emas, bu ko'tarilayotgan narsa muammo emas. O'zini hurmat qilgan nufuzli klinika uchun. Keyin yana bitta narsaga izoh qilib ketmoqchi edim. Har xil tashxis. Men 94-yildan beri doktor bo'lib ishlasam, ba'zi bir kasalliklar bo'ladi, juda kam uchraydigan. Men o'zim mana shu o'tgan hafta bitta kasal ko'rdim. O'pka alveolitini idiopatik, hammani richa kasalligi. Biz o'qiganmiz studentligimizda, lekin ko'zimiz bilan ko'rmaganmiz. Bizda hamma oldingi doktorlar pnevmoniya deb davolashgan. Lekin bizda bitta ajoyib mutaxassisimiz bor. Shu mutaxassisimiz shunda kompyuter tomografiya qaradilar-da, bitta gap aytdilar. Arniniga o'xshaydi qaragin, bunda hammani richa kasalligi, o'pka alveolitini idiopatik yallig'lanishi. O'sha boshqa tashxis, emasmi? Bizda bu har xil tashxisni doktorlar orasida konsilium deydi. Institutlar bilan birga ishlaylik. Xususiy klinikalar seminarlar o'tkazaylik. Bizga davlatimiz rahbari yaratib bergan imkoniyatlar natija berishimiz kerak. Faqat daromad uchun emas. Sizlarning tibbiyot muassasalari ana shunday talablarga javob berishi mumkin, lekin ayrim tibbiyot muassasalari siz aytib o'tayotgan talabga javob bermasligi, raqobatga javob berish kerak. 10 tadan 8 tasi birinchi yil ketadi. 10 yildan keyin shu 10 tadan bittasi qoladi. Bu bizani gap emas, bu tajribadan kelib chiqayotgan narsa. Ulug'bek aka, shu o'rinda sizdan so'ramoqchi edim, mana bevosita siz mana shunday xususiy tibbiyot muassasalari bo'yicha faoliyat yuritmoqchi bo'lgan tadbirkorlarga litsenziya berish bo'yicha boshqarmada faoliyat yuritar ekansiz. Amaliyotingizda shunday holatlar ham bo'lganmi? Soxta hujjatlar orqali litsenziya olmoqchi bo'lgan tadbirkorlar hech sizlarga murojaat qilishganmi? Chunki biz mavzuni o'rganish davomida mana shunday holatlar ham afsuski bugun uchrayotganligini guvohi bo'ldik. Soxta emas, ba'zan topshirgan hujjatlarda biz borib ekspertiza davomida ko'rayotgan paytimizda topshirgan hujjatida ma'lum bir talabga javob beruvchi asbob uskunalari bor yoki uni ko'rsatkichlari berilgan bo'lsa, biz borib ko'rgan paytimizda jarayonda o'sha asbob uskunaga tegishli bo'lgan hujjatlari yoki uni ishlab chiqarilgan muddati yoki metrologik tekshiruvlari bo'ladi, ya'ni ishga yaroqlilik holati
talabga javob bermagan holatlar bo'ladi. Tushunarli. Farhod aka, shu o'rinda sizni fikringizni bilmoqchi edik. Mana yuqorida fikr bildirganlarning aksariyati mana shunday xususiy tibbiyot muassasalarida faoliyat yurituvchi shifokorlarga ham alohida urg'u berib o'tishdi. Aynan fikrlardan biri shunday ediki, eng yaxshi shifokorlar aynan xususiy tibbiyot muassasalariga jalb etilyapti deb. Bu o'z-o'zidan davlat tibbiyot muassasalarida aynan mana shunday malakali tibbiyot xodimlariga bo'lgan tanqislikni keltirib chiqarmaydimi? Xususiyga o'tib ketishini holati masalasi ro'y beradi. Bundan iloji yo'q, lekin bundan qo'rqish kerak emas. Yoki ikkita joyda ishlashadi. Yoki ikkita joyda ishlash, haqiqatda ikkita joyda ishlash ham mumkin bo'ladi. Ikkinchi tomondan o'sha joyda shogirdlar tayyor turishibdi. Davlat tibbiyot muassasasida o'sha o'zi shifokor o'zi yetishtirgan qator shogirdlar turibdi. Davlatimiz rahbari haqiqatda mana so'nggi xususiy tibbiyot muassasalari bilan bog'liq bo'lgan yig'ilishlarda sog'lom raqobat to'g'risida bir necha marta gapirdilar. Agar sog'lom raqobat bo'lgan taqdirdagina umuman sog'liqni saqlash tizimida rivojlanish bo'ladi dedi. Agar hamma yaxshi shifokorlarimiz faqat davlatda bo'ladigan bo'lsa, biz bu yerda xususiy tibbiyot muassasasida qanchalik sharoitni yaxshi qilmaylik, qanchalik yuqori sifatli asbob uskunalarni olib kelib qo'ymaylik, unda yaxshi malakali tibbiy xizmat ko'rsata olmaymiz. Shu sababli ham demak yaxshi mutaxassislar ham davlat tibbiyot muassasalarida, ham xususiy tibbiyot muassasalarida bo'lishi bu maqsadga muvofiq bo'ladi. O'z navbatida har ikkita yo'nalishda ham mavjud mutaxassislarimizning malakasini oshirish masalasiga ham alohida e'tibor berishimiz kerak. Marhamat, fikr bildirmoqchimidingiz? 10 yildan oshiq o'qigan xodim vijdon emas. Hozir o'qituvchilar, vrachlarga oyligini oshirish to'g'risida prezident qarori chiqyapti. Ularning oyligi kam bo'lgani uchun oilasini boqish kerak. Oilasini boqish uchun mablag' kerak. Shuning uchun qaysi xususiy klinika yaxshi sharoit qilib bersa, noiloj borib o'sha yerda demak kunini yarmini bu yoqda ishlasa, ikkinchi yarmini xususiy klinikada ishlaydi. Xususiy klinika ta'sischisi sharoitini tuzukroq, oyligini ko'proq qilib berishga harakat qiladi. Demak, qarang, siz so'zingizdan kelib chiqyaptiki, demak xususiy klinika unga yaxshi zo'r sharoitlarni yaratib berayotgan ekan, oyligini ham ma'lum bir darajaga ko'tarib berayotgan ekan, unda u shifokor nima qiladi? Davlatning shifoxonasida bitta malakali shifokorni o'rnini egallab o'tirishni nima keragi bor? Qancha bemorlarni ovora davlat ishxonasida saviyasi past vrachlar ishlayapti deyilgan noto'g'ri bo'lyapti. Noto'g'ri. 20 yillab, 30 yillab shunaqa yaxshi vrachlar ishlayapti davlatda poliklinikalarda. Ular faqat pul uchun emas, o'zini sohasini fidoyilari, jonkuyarlari bo'lgani uchun ishlaydi. Rahmat, keling shu o'rinda muxbirlarimiz tomonidan poytaxtimizda joylashgan xususiy tibbiyot muassasalari bo'yicha olib borilgan o'rganishlar haqidagi lavhasini tomosha qilsak. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining sog'liqni saqlash sohasida xususiy sektorni rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori sog'liqni saqlash sohasida xususiy sektorni rivojlantirishga har tomonlama ko'maklashish, xususiy tibbiyot muassasalarining aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish uchun zarur sharoitlar yaratish maqsadida qabul qilindi. Biz ijodiy guruhimiz bilan xususiy klinikalarda yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishish maqsadida shahrimizda joylashgan bir nechta tibbiyot muassasalariga yo'l oldik. Mana masalan, operatsionni blokimiz boshqa. Xullas, mana bu yerda bizda sterilizatsiya xonamiz bor. Ko'z kasalliklarini davolashga ixtisoslashgan ushbu klinika zamonaviy tibbiy texnikalar bilan jihozlangan. Shuningdek, faoliyatini boshlagandan buyon 4 toifadagi ehtiyojmand aholiga aksiyalar ko'rinishida xizmat ko'rsatmoqda. Klinikamiz 2015-yil oktyabr oyida ochilgan bo'lsa, oktyabr oyidan boshlab biz shu kam ta'minlangan urush qatnashchilari, xo'p, yetim, misol uchun chin yetimlar va pensionerlarga shu 4 toifadagi xalq qatlamiga biz bepul birlamchi ko'rik tashkil qilganmiz. Qaror o'zimizning ichki qarorga asosan tashkil etilib kelyapti va bu qarorni biz nusxalarini masalan mahalla shu atrofdagi mahalla raislariga kerak bo'lsa maktablarga olib borib bostirib qo'yganmiz. Biroq boshqa klinika faoliyatini kuzatish uchun soat 15lar atrofida borganimizda muassasada kardiolog shifokordan boshqa mutaxassisni uchratmadik. Lekin ish vaqti 17:00 ga qadar etib belgilangan.
Diagnostikaga ixtisoslashgan boshqa bir klinika rahbarlari esa bizni muassasa sharoiti bilan tanishishga to'sqinlik qildi. Bizni chalg'itishga urindi. Hattoki tasvirchiga nisbatan qo'pol munosabatda bo'ldi. Iltimos, hech qanaqa syomka qilmaymiz. Rahmat kelganingiz uchun. Sog' bo'ling. Lavhadagi holat bilan tanishdik. Kim izoh beradi? O'rganishlar natijasida bitta narsaga guvoh bo'ldim. Aynan ro'yxatxonada ishlaydigan xodimlarni malakasi yetishmasligi sababli ko'pgina bemorlar o'ziga kerakli bo'lgan savollarga javob olisha olmayapti. Bilish kerak bo'lgan normativ huquqiy hujjatlar haqida ma'lumotga ega emas. Ro'yxatxonada ishlaydigan xodimlarni malakasini yanada oshirishga e'tiborni qaratish kerak. Boyagi klinika ko'rsatmagani bu o'zini yuzi, o'zini xatosi. Shuni ko'rgan mana ochiq muloqot insonlar ko'rayotgan bo'lsa, bundan keyin o'ylab ko'radi, boradimi yo'qmi. Demoqchi bo'layotgani mana 100 ming konsultatsiya deyapsiz. Balki bu kattaroq, haqiqatan narx. Lekin masalan 40 mingdan 60 minggacha va bir oy ichida tekin qatnashib, menimcha bu qimmat hisoblanmaydi. Mana masalan ko'p joylarda xuddi shunaqa bir martalab to'lov bo'linyapti. To'lov bo'lingandan keyin kasal bir oy ichida 30 kun kasalligi bemalol doktori bezovta qilib telefon orqali o'zini murojaat qatnashlari bilan bemalol taklif kelib ketayotganda hech kim uni haydab chiqarayotgani yo'q. Davlat korxonasida biz sizni ko'rdik, bir oydan keyin kelasiz deb chiqarib yuborishadi. Biz ham davlat poliklinikaga chiqamiz. Tekin konsultatsiyangiz undan ko'ra 10 minut, yarim soat xususiy doktor 40 minut normalniy konsultatsiya qilib, to'liq anamni yig'ib, shikoyatlariga qarab bitta diagnoz xulosa chiqaradi. Bu juda ham murakkab ish. Misol aytganda shifolanish muassasalarida laboratoriya tashxisi noto'g'rilik, laboratoriya analizlari ham juda ham katta farqli kelib chiqyapti. Ya'ni viloyatlarda laboratoriya analizi va hamda Toshkentdagi laboratoriya analizi o'rtasida 50% gacha tafovut bo'lyapti. Bu narsa esa bemorga tashxis qo'yish uchun o'z navbatida ta'sir qiladi. Birinchi savol, nimaga laboratoriya analizi har xil chiqyapti? Ikkinchi savol quyidagicha: agarda xususiy sektorda bemorga tashxis noto'g'ri qo'yilgan bo'lsa, bemor ushbu tashxisdan yangi kasallikka duchor bo'lyapti. 1 yil davomida noto'g'ri tashxis sifatida davolanyapti. 1 yildan so'ng shaharga klinikaga kelyapti. Aksariyati umuman kasallik boshqa bo'lib chiqyapti. O'shanaqa 2 ta 3 ta bitta klinikadan 2-3 marta noto'g'ri tashxis kelyapti. Shunaqa klinikalarga qanaqa choralar ko'rilyapti? Juda ham dolzarb savollarni ko'tardingiz. Rahmat, marhamat. Kim javob beradi? Haqiqatda shunaqa holatlar bor. Jiddiy farq qilish mumkin emas. Agar jiddiy farq qiladigan bo'lsa, haqiqatda uskunada buzuq yoki ishlatayotgan o'sha ular indikatorlari noto'g'ri, sifati o'tib ketgan, buzilgan indikatordan foydalanyapti. Laboratoriyada qo'llaniladigan har qanday boshqa mahsulotlar sifati buzilgan bo'lishi mumkin. Endi yana bir holat bor. Xuddi shunaqa holat ustida bizga shikoyat kelib tushgan, shikoyatdan ishlaganmiz. Bugun analiz topshirgan, ikkinchi analizni ertaga topshirgan. Endi shifokorlar mana yaxshi bilishadi, bugungi organizm hozirgi holatim bilan mana shu joyda shu mana hozir ekranga qarab o'tirgan stress holatim bilan bemalol keyinchalik holatimda o'rtasida osmon bilan yercha farq bor. Albatta bunda natijalar boshqacha chiqadi. Xuddi shuningdek, u qo'llanilayotgan, ishlatilayotgan uskunadan tortib indikatorgacha, boshqa vositalargacha hammasida qanaqadir ozroq farq bo'lsa, bular hammasi o'zini natijasini beradi. Endi haqiqatda biz o'shani olib bitta joyda natija chiqdi, ikkinchisida boshqacha chiqdi, uchinchisiga beramiz. Shikoyat kelib tushdi, o'shani o'rganish uchun qisqa vaqt ichida uchinchisiga beramizda, shu oraliqda yaqinligini ko'rib, laboratoriya yo'nalishi bo'yicha Sog'liqni saqlash vazirligining bosh mutaxassisi o'zining xulosasini beradi. Xulosasini olganimizdan so'ng, agar haqiqatda o'sha birinchi xususiy tibbiyot muassasasida jiddiy kamchilikka yo'l qo'yilganligi e'tirof etilsa, xulosada isbotlab berilsa, biz litsenziyaning amal qilishini 10 kundan to'xtatib qo'yishdan tortib, litsenziyaning amal qilishini tugatishgacha jazo qo'llashimiz mumkin. Bu kelib chiqqan huquqiy oqibatga bog'liq. Agar 10 kungacha bo'lsa, to'xtatib qo'yish faoliyatini Sog'liqni saqlash vazirligi mustaqil ravishda o'zi hal qiladi. Agar 10 kundan ko'p bo'ladigan bo'lsa yoki litsenziyasini amal qilishini tugatish masalasi bo'ladigan bo'lsa, bu sudga da'vo ariza kiritiladi. Sudda biz o'sha bosh mutaxassis bilan, yuqorida aytgan bosh mutaxassis bilan birgalikda isbotlab beramiz yo'l qo'ygan kamchiligini hamda oxirgi natijani, xulosani sud hal qiladi. Tushunarli. Farhod aka, shunga o'xshash munosabatni yana bittasini o'qib eshittirmoqchiman. Nilufar Farhodova ismli hamyurtimizdan kelgan ekan. Bu munosabat aksariyat hollarda xususiy klinikalarda sifat yuqori, biroq ko'rsatilayotgan xizmat har doim ham ishonchli bo'lavermaydi. Oxirgi bir oy ichida poytaxtda joylashgan 2 ta zamonaviy klinikaning tashxisi bo'yicha xatoga yo'l qo'yilayotganiga shaxsan o'zim guvoh bo'ldim debdilar. Bunday holatga nima deysiz? To'g'ri, haqiqatda
o'sha xususiy tibbiyot muassasalarining tomonidan qo'yilayotgan, umuman har qanday tibbiyot muassasasida qo'yilayotgan tashxislarning nechog'liq to'g'ri ekanligini referens laboratoriya degan tushunchamiz bor. O'sha joyda tekshirib o'rganib turishimiz kerak. Tashxislardagi farqni qator obyektiv hamda subyektiv sabablari bor. Uskunaga bog'liq, yangi eskiligi va hokazo. Ishlatilayotgan o'sha indikatorlarga qanaqa ular qo'llanyapti, qaysi joyda ishlab chiqarilgani bilan o'sha bilan shunaqa farq qilish ehtimolliklari bor. Lekin oxir-oqibat har qanday holatda ham ular o'sha bizni Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan tasdiqlangan diagnostika standartlari bor. O'shanga rioya qilgan holda to'g'ri xulosani berishlari shart. Tushunarli. Mana Farhod aka hozir aytyapsizki, xususiy tibbiyot muassasasining ta'sischisi yoki bo'lmasam ish yurituvchisiga o'sha litsenziyasini bekor qilishgacha bo'lgan jazoni qo'llaymiz deb aytyapsiz. Lekin bu yerdagi bemorning holatichi, unga boshqacha tashxis qo'yilganligi oqibatida butun boshli u sog'lig'ini yo'qotdi, lekin sog'lig'ini qayta tiklay olmaydi-ku. Bu masalada endi qanaqa bo'lar ekan? Endi sog'lig'ini qayta tiklay olmaydi deb aytishimiz ham unchalik to'g'ri bo'lmaydi. Odatda sog'liqlari qaytadan tiklanishadi. Mana shu holatlarda xususiy tibbiyot muassasasi o'zi o'sha kamchilikka yo'l qo'ygan xususiy tibbiyot muassasasi aksariyat holatda o'zi yordam beradi. Bizda amaliyotdan kelib chiqadigan bo'lsak yoki bo'lmasa boshqa tavsiya beramiz. O'sha bemorga ikkinchi bir boshqa davlat tibbiyot muassasasida xohlasa yoki bo'lmasa xususiy tibbiyot muassasasiga borib davolanishni davom ettirishni tavsiya qilamiz. Tavsiya qilasiz, lekin bemor yana o'z hisobidan o'sha yerda davolashlarni olib boradimi yoki bo'lmasam uni sarf xarajatlarini ham o'sha ikkinchi yuborgan tibbiyot muassasasi bo'yniga oladimi? Endi aynan shu masalani bemorning o'zi sudning qaroridan kelib chiqqan holda keyin hal qiladi. Sog'liqni saqlash vazirligining hamma mana shu jarayonlarga aralashish vakolati ega emas. Biz o'sha yo'l qo'yilgan kamchilik darajasini aniqlab, huquqiy ta'sir chorasini qo'llash bilan chegaralanamiz. Endi agar bemor o'sha oxirgi yakuniy xulosani olganidan so'ng, yakuniy xulosada o'sha birinchi xususiy tibbiyot muassasasi noto'g'ri tashxis qo'yganligi, ya'ni standartlarga rioya qilinmaganligini bizni xulosamizda ekspert isbotlab bergan bo'lsa, sud qaror chiqargan bo'lsa, u keyinchalik fuqarolik tartibida sudga murojaat qilib, o'zining qilgan sarf xarajatlarini undirib olishi yoki bo'lmasa keyingi to'lovlarga yo'naltirilishi mumkin bo'ladi. Ungacha bo'lgan jarayonda bemorning ahvoli nima kechadi? Sud qarori bilamizki 2-3 kunda chiqadigan jarayon emas. Endi 2-3 kun emas, oylab ham vaqt ketadi. Bunaqa holat bittagina xususiy tibbiyot muassasasida yoki davlat tibbiyot muassasasida, qo'yinki O'zbekistonda deb o'tish ham noto'g'ri bo'ladi. Aynan shu holat bu butun bemor va shifokor o'rtasidagi munosabatning har birida bor. Bu Germaniyada bo'lsin, Yaponiyada bo'lsin. Chunki o'sha organizm bilan bir qaysidir farq qilsa, shifokor adashadigan bo'lsa, hamma joyda kelib chiqadi bu narsa. Ani endi nima qilamiz, qanday bo'ladi deb turib, buni mana ko'tarish o'zi boshqa kamchilik kelib chiqmaydi. Shifokor bilan bemor o'rtasida asosan shu kamchilik, mana shu xato kelib chiqadi. Biz endi o'shani maqsadimiz, vazifamiz o'shani minimum darajasiga, eng kam darajaga yetkazish. Endi ilojimiz yo'q, bemorga birinchi shoshilinch yordam ko'rsatiladi agar jiddiy ahvol bo'lgan bo'lsa. Keyingi joylarga murojaat qilish kerak bo'ladi. Uni biron bir tashkilot biz bo'ynimizga olamiz, buni keyingi davom ettiramiz degan hozircha bizda mexanizm yoki bo'lmasa normativ hujjat yo'q. Bunga endi qadam tashlab boryapmiz. Bu o'sha tibbiyot sug'urtasi deb nomlanadi. Bu borada tegishli ishlar olib borilyapti. Menimcha qisqa vaqt ichida bu ham yechimini topadi. Nima sababdan ko'p oilaviy poliklinikalarda masalan ko'rsatishga borsa bemor ularni xususiy klinikalarga yuborishadi, tavsiyanoma berishadi. Mana bu klinikaga borib ko'rsatsangiz, ularda barcha apparatlar bor deyishadi. Bunga sabab nima? Nimaga aynan xususiyga yo'naltirishadi? Bu yerda juda ko'p ba'zi bir subyektiv, obyektiv omillarni hisobga olish zarur deb o'ylayman. Birinchidan o'sha bemorni o'sha tashkilotga murojaat qilganda o'sha tashkilotni bemor uchun yetarli to'liq tibbiy xizmat qilish imkoniyati bo'lmasligi mumkin. Sharoitidan kelib chiqib holat hal qilinadi. Albatta bu yerda yana shifokorning malakasi ahamiyatli. Chunki so'z boryapti insonga oxirgi to'g'ri tashxis qo'yish va to'g'ri tashxis asosida uni to'g'ri davolashga yo'naltiriladi. Lekin ikkinchi tarafi bor. Xuddi aytganingizdek, agar shu shifokor ming afsuski o'zini ishlayotgan holatidan rozi bo'lmasdan
ya'ni faoliyatidan qo'shimcha noto'g'ri yo'l bilan daromad topish maqsadida turli xil sabablar asosida asossiz maqsadlar yo'lida bemorni boshqa maxsus tekshiruvlarga yo'naltirish. Albatta bu uchun shifokor javob berishi shart. Amaliyotdagi holat bo'yicha ko'plab fikrlar bildirildi. Aynan yuqorida ko'tarilgan masalalar bo'yicha muammolarni yechimi sifatida davlatimiz rahbarini joriy yilning 1-aprel kuni qabul qilingan qarorida nimalar taklif etilyapti? Juda katta bir tarixiy hujjat bo'ldi desak hech mubolag'a bo'lmaydi, chunki birinchi asosiy vazifasi bu xususiy tibbiyot muassasalarida shu kungacha mavjud bo'lgan cheklov olib tashlandi. Bu cheklov nimadan iborat edi? Xususiy tibbiyot muassasalari asosan 50 ta ixtisoslik doirasida terapevtik, konservativ yo'l bilan davolaydigan tibbiy ixtisosliklar bilan shug'ullanishardi. Xirurgiya bilan bog'liq bo'lgan 6 tagina yo'nalish bor edi. Qolgan yo'nalishlarda xirurgik davolashlar cheklangan edi. Ya'ni katta o'sha xirurgiya yoki mana aytaylik abdominal xirurgiya, torakal xirurgiya yoki kardiak xirurgiya, neyroxirurgiya. Bunga o'xshagan ixtisosliklar deyarli demak mumkin emas edi. Bu qarorning mazmun mohiyati eng katta shu bizga ijobiy ta'siri shuki, xususiy tibbiyotda deyarli cheklov qolmadi. Birinchisi. Ikkinchisi, prezidentimizning qarori bilan xususiy tibbiyot muassasalarini rivojlanishini yanada takomillashtirish uchun, keyingi bosqichlarga olib chiqish uchun soliq imtiyozlarini davom ettirildi. Soliq imtiyozlari berildi. 2022-yil 1-yanvargacha mavjud soliqlardan bor bo'lgan barcha soliqlardan ozod qilish to'g'risida me'yor belgilandi. Shuningdek, bojxona soliqlaridan agar tibbiy asbob uskuna olib kelinadigan bo'lsa, bojxona to'lovlardan ozod qilish masalasi nazarda tutildi. Endi shu soliq bilan bog'liq jarayonda alohida urg'u berilgan joylari bor. Agar yangi xususiy tibbiyot muassasasi qishloq joyda kichik korxona, mikrofirma sifatida ochiladigan bo'lsa, 10 yil muddatga yagona soliq to'lovidan ozod bo'lish nazarda tutildi. Barcha hujjatlarda chet el mutaxassisini jalb qilish masalasiga jiddiy e'tibor berilgan. Qaror bilan tanishish jarayonida xususiy tibbiyot muassasalari o'z faoliyatini hamma yo'nalishda ham olib bora olmas ekan. Buning sababi nimada? Aynan qaysi yo'nalishlar bo'yicha tibbiyot muassasalarida davolash ishlarini olib borish mumkin emas? Odam salomatligi, aholi salomatligi yoki aholi orasida epidemiologik barqarorlikni saqlashga demak ta'sir qilishi mumkin bo'lgan, xavf tug'dirishi mumkin bo'lgan ixtisoslik turlari bor. Bularga o'tkir infeksion kasalliklar kiradi. O'tkir infeksion kasalliklarni diagnoz, tashxislash, ularni davolash, chunki bu holatlarda tezkor ravishda epidemiyaga qarshi chora-tadbirlar ko'rish kerak bo'lgan holatlar yuzaga keladi. Shuning uchun bu taqiqlangan. Bundan tashqari toksikologiya, venerik kasalliklar bilan psixiatriya yo'nalishi taqiqlangan. 1 yoshgacha bo'lgan neonatologiya bilan shug'ullanish taqiqlangan, hamda akusherstva hamda abort taqiqlangan. Yana bir necha xil o'tkir infeksion kasalliklar bor. Bundan tashqari bakteriologik tekshiruvlarda oldin bu chegaralangan edi. Laboratoriyalarimizda xususiy klinikalarda olib borish mumkin emas edi. Hozir bu ruxsat berildi bir qismiga. Shu bilan birgalikda o'ta xavfli infeksiyalar, o'lat, vabo kasalliklari, ana ularni virusologik bakteriologik tekshiruv qilishga taqiqlandi. Mana shu kasalliklarni davolash bo'yicha xususiy tibbiyot muassasalari o'z faoliyatini olib bora olmaydi. Olib bora olmaydi. Dasturimiz o'z nihoyasiga yetyapti. Shuning uchun xususiy tibbiyot muassasalaridan kelgan vakillardan qaror doirasida o'zlarini qiziqtirgan savollari bo'lsa, marhamat berishlari mumkin. Ha, mana ijtimoiy so'rovnomadan ko'rib chiqdik, bu yerdagi fikrlardan ko'rdik. Hamma narsa aynan pulga taqalyapti. Qimmat deymiz, to'g'ri. Xususiy klinikalarda apparaturalar qimmatcha davlatdan keltiriladi. Balki malakali shifokorlardir, to'g'ri. Oddiy konsultatsiyaga kirish bu ham anchagina puli narxi bor. Konsultatsiyada menimcha apparatdan sirasi o'tkazmasalar kerak. Birinchi o'rinda so'raydi bemordan, qatingiz og'riyapti, nima sababdan keldingiz deb. Shu narsaga men taklif kiritgan bo'lardim. Menimcha shuni ozgina yengillashtirish uchun, boshqa fuqarolar ham foydalanishlari uchun menimcha to'g'ri bepul deya olmayman.
hech bo'lmasa ozgina miqdorini kamaytirishlarini so'ragan bo'lardim. Chunki bu konsultatsiyada faqat maslahat beriladi va eshitiladi bemorni dardini. Taklifim. Xususiy korxonada ishlagan shifokor, bilasizmi, o'zi hisobidan chet elga chiqib o'qib keladi birinchidan. Uni hech kim unga tiklab bermaydi. O'zini hurmat qilgan shifokor har yili bir martalab chet elga chiqib malaka oshirib kelyapti. Xudoga shukr, mana hozirgi kelayotgan qonunlarga biz juda ham xursand bo'lib ketyapmiz. Shu chet el shifokorlari, chet el mutaxassislari bu yoqqa kelib bizani master-klasslar o'tkazib beradi. Oxirgi 3 oy ichida Indiya, Germaniya, mana bu Koreyadan nechta mutaxassislar kelib, to'g'ri bular Minzdrav orqali qilinyapti, lekin ular ham tekinga kelayotgani yo'q, ularning ham rasxodi bor hammasini. To'g'ri, lekin biz ularga ham kafolat Shuning bera uchun olmaymiz. ko'pchilik aytadi, nima uchun shaxsiy klinika doktor zo'r? Chunki doktori sharoiti yaxshi, konditsionerda o'tiribdi, ovqatini, choyini vaqtida olib chiqib beradi, o'zi tadbirkor, pul vkladovать qilgan shu narsalarga, o'ziga yarasha olib beradigan narsasini, diagnostikasini, misol uchun nima talab qilgan bo'lsa, shu narsalarni hammasi yetkazib beryapti. Hammasi moliyaga taqalyapti. Moliyaga taqalyapti. Shuning uchun nima qilish kerak? Assotsiatsiya tanlash kerak. Bitta qonunga qoidagi o'sha xususiy tadbirkorlarni bitta assotsiatsiya boshlab, bitta assotsiatsiya bo'yicha o'sha narxini chiqarish kerak. Xudoga shukr, shu kunga kelyapmiz endi. Asta-astalik bilan birdaniga hech narsa bo'lmaydi. Rahmat, marhamat, xususiy tadbirkorlarimiz. Qanaqa taklif berasizlar? Marhamat. Avvalambor juda ham ochiq muloqot bu tok shouda ko'rinib turibdi va o'zini nafasini ufurayotganini his qilyapmiz. Bepul bir maslahatni tashkil etish mumkinmi degan juda ham ajoyib savol qo'yildi. Bu an'anaviy, hammaga xos bo'lgan va yoqimli bir so'z. Lekin xalqaro mezon bo'yicha biza bir maslahatni, konsultatsiyani tibbiy maslahat xizmati deb baholaganimiz to'g'ri bo'lar. Tashxisgacha bo'lgan jarayon bor. Ana shu bosqichni bosib o'tish kerak shifokor va bemor birgalikda. Endi bu yerda bir-birini o'zaro tushunmovchilik bo'lsa yoki bemor uzr, meni bir 10 daqiqam bor, iltimos menga maslahating bering desa yoki shoshib turgan bo'lsa, albatta bunda yetarli maslahat ham bo'lmaydi va natija ham bo'lmaydi. Xulosa o'rnida shuni aytmoqchimanki, birinchi savolda hech qaysi bir dunyoda va bilmayman O'zbekiston ham shu darajaga yetib keladi, tibbiy maslahat xizmati hech qayerda bepul emas. Lekin shifokorni ilib o'tib o'tganingizdek qasamyoti bor, ya'ni burchi bor bemorni oldida. Ya'ni shu insonga vijdonan to'g'ri fikr bildiring, to'g'ri tashxis qo'ying, shu inson rozi bo'lsin degan. Ana shu insonga rozi bo'lish uchun 10 daqiqa afsuski poliklinik sharoitdagi 5 daqiqa hech qachon yetmaydi. Bu narsa o'rtacha xalqaro standart bo'yicha birlamchi murojaat qilgan insonga 40 daqiqa ajratiladi. Ikkilamchi murojaat qilayotgan insonga 20 daqiqa hal qilinadi. Vaholanki bizni umumiy amaliyot shifokorlarini ahvoli o'ta tang. Kuniga 20 ta emas, balki yuklamadan ortiq 50 ta, 60 ta qabul qiladi. Sharoiti og'ir va hokazo. Natijada sifat yo'qoladi va insonlarda tushuncha paydo bo'lgan bordim, maslahatini ayamadi yoki ayadi, shunga pul so'radi degan noto'g'ri tushunchalar kelib chiqadi. Keyingi masala boshqa mana tibbiy xizmatlarda bir me'yoriy qonun hujjatlar yoki bularni standartlashtirish boshqa. Albatta bu narsalarga ko'p omillar sababchi. Boshidan olsak qisqacha milliy kadr tayyorlash tizimi. U kadrlarni bitirgandan so'ng ana shunga layoqatlilik darajasiga qarab diplom berish. Institutga kirdi, 6 yil ta'lim tizimi tugadi, mana senga diplom, sen mutaxassissan. Afsuski, u hali mutaxassis emas. Hozir juda ham to'g'ri fikrlar bildirishdi. O'z ustida ishlamaydigan doktorlar afsuski o'zi uchun go'yoki qoniqtirayotgan holatda o'zini o'sha poliklinika sharoitida, boshqa sharoitda saqlab qolaveradi. Va o'z ustida ishlaydigan mutaxassis kerak bo'lsa moliyaviy xarajati, to'g'ri insonlarga maslahat va manfaati yetish uchun u har doim xarajat qiladi, o'zini qiymatini oshiradi. Va oxirgi xulosa shuki, tibbiy xizmatchi, tibbiy xizmat ko'rsatayotgan xodimni qiymati bo'lishi kerak. Afsuski, poliklinika sharoitida shu qiymat afsuski shakllanmagan. Qiymat bor, shartli ravishda, davlatni belgilagan qiymati. Lekin u qiymatdan kelib chiqib, xo'ja ko'rsinga yoki imkon darajasida kech qolib yoki sharoitdan kelib chiqib harakat qiladi shuni oqlashga, ko'klashga. Endi xususiyga borsa, sharoit umuman o'zgacha. O'tda vaqt ajratiladi, sharoit yaratiladi va talab qilinadi. Agarda har bir mijoz o'shatdan qoniqmasa, to'g'ri oxirgi xulosaga yetmasa,
ertaga boshqaruv hay'ati unga aytadi, u shifokorga uzr, siz o'z ustingizda ishlang, qiymatingizni yuqorilang, sizni orqangizdan bizani mijozlar soni kamayyapti yoki baraka toping, umringiz uzoq bo'lsin, siz uchun yana biza imkoniyat yaratamiz, chunki siz biz uchun va jamiyat uchun foyda keltirasiz degan xulosaga keladi. Gapimni so'ngida shuni aytmoqchimanki, shifokorning qiymati shakllanish davri keldi. Buni oddiy misoli xususiy va davlat sog'liqni saqlash tashkil etishdagi xizmat ko'rsatuvchi muassasalar. Ana shularni tashkil etilishi o'zaro raqobatni, mutaxassislar o'z ustida ishlashini va qarabsizki, oxir oqibat xalq farovonligiga yetish nuqtasi mana shu bo'ladi. Dastur so'ngida ajoyib bir taklif bo'ldi. Shu o'rinda demoqchimizki, bugun dasturimiz davomida xususiy tibbiyot muassasalarini rivojlantirish, amaliyotda mana shu tibbiyot muassasalarini faoliyati bilan bog'liq muammolar, ularning yechimlari xususida ko'plab fikrlar bildirildi, munosabatlar bildirildi. Har bitta shifokorimiz vijdonan, sidqi dildan o'sha hamyurtlarimizga xizmat qilar ekan, u tibbiyotning qaysi sohasi bo'lishidan qat'iy nazar xususiy bo'ladimi, davlatniki bo'ladimi, asosiysi ular bemorlarga sidqi dildan xizmat qilishlari kerak ekan. Bu sohada esa tibbiyot xodimlariga omad tilaymiz. Shu bilan dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi. Siz mening ovozim Xalq bilan muloqot tok-shousini tomosha qildingiz. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.